Aka, flyer olib keting. Flyer dot. Soqolli sassiqcha, nimaga tashlab yubording? Sanga nima, piska ko'z? Jipriq, man bu yerda necha soatdan beri turganimni bilasanmi? San mani ishim oson deb o'ylayapsanmi? San ishing oson, u. Пошел ты. Qattamiz? Manga qara, sassiqcha. Mani ustimdan kulganing uchun hozir mana shu yerda senga go'r qaziyman. Tuqqan onang ham seni topa olmaydi. Man o'limdan qo'rqmayman. Qo'lingdan kelganini qilgin. Qo'rqmaysan? Bu mani jigarim-ku. Bu sani eng yaqin do'sting. Baribir mendan qarzi bor, 5 oydan beri bermagan. Yana man PlayStation o'ynab o'tiribdi. Nima qilsang qo'rgin. Menga вообще farqi yo'q. Oilam-ku bu. Bu sani oilang. Faqat oilamga tegmagin. San mani boy ustimdan kulganing uchun endi oilangni yer bilan yakson qilaman. Gusini 7 xil ta'mi bor ekan. Menga pisar yoqdi. Bolam, shuni ko'p-ko'p yesang, iching qotadi. Bular gressinini qarsillama nonli tayoqchalarini yeyapti. Menga ham pishoqlisi yoqadi. Bular 3 xil pozitsiyada keladi. 90 grammli, 180 grammli, 2 kiloli. Mayli, bular nima yeyishni bilishar ekan, bularga tegmayman. Lekin san Menga yana bitta shans ber. Iltimos, menga yana bitta shans ber. Boshqa unaqa qilmayman. Qara, man flyerlarni hammasini bitta-bittalab tarqatasan.